Bu safar D-Mebel jamoasi Umed dorixonasi uchun dizayn asosida navbatdagi dorixona stellajini tayyorladi. Buni qisqacha video davomida ko'rishingiz mumkin. Bu loyihada dorixona maydonidan maksimal darajada unumli foydalanilgan. Har bir javon va bo'limning o'z vazifasi bor. Bu dizayn nafaqat mijozlar, balki dorixona xodimlari uchun ham qulaylik yaratadi. Yana bir loyiha, yana bir ishonch va yana bir mukammal natija. Qo'shimcha savol va ma'lumotlar uchun quyidagi nomerlar bilan bog'lanishingiz mumkin.